Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Amma ba'd. Müslüman radarlarım. Allah subhanahu ve teala sizlerden razı olsun. Allahümme amin. Bid'atni oldini olish yo'li. Qaysi yo'l bilan bu bid'atni biz to'xtata olamiz? Hozir bid'atlar juda ham ko'payib ketgan. Asosan mayyitxonadagi bid'atlar. Oq kiyish, ko'k kiyish, yig'lashlar. Yani 3 günlük, payshanbilik, 20-40 yil. Ve hozirgi kunlarda hamma biladiki yog'lar qimmat bo'lgan. Qimmatchilik. Qaysi bir inson o'lsa, payshanbilik qilib bermasak bo'lmaydi deydi. Musulmon birodarim, nimaga qilasiz? Allohni sevasizmi? Va Allohda Rasuli Muhammad sallallohu alayhi va sallam tevasimi hadis kelgan. Hamma bid'atlar zalolatdir va hamma zalolatlar alovdadir. Siz alovga kirmoqchimisiz? Mana o'zimizni o'rtasida havo qanday issiq bo'ladi. Jazirama issiq. Dubayda birodalarimiz ishlaydi. Makka kelgansiz. Issiq. Biz salqin joyga qochamiz. Salqin joyda namoz o'qiymiz. Ko'cha issiq bo'lsa uyda o'tiramiz, konditsionerlar bor, sovuq suv ichamiz. Lekin jahannamga kirsangiz, yerda konditsioner yo'q, sovuq suvlar yo'q. Jahannamga kirishni xohlamasangiz, bu amalni qilmang va Alloh taolo bizlarga harom qilsin. Men bironta musulmon birodarimni jahannamga kirishini xohlamayman. Alloh taolo harom qilsin. Musulmon birodarim, eshiting. Yoshingiz 40 da, farzandingiz hozir balog'at yoshiga yetdi. 35 ga kirgan musulmon murdalarim bor, farzandlari balog'at yoshiga yetdi. Kutib o'tirmang vasiyatni. 70 ga kiraman, 65 ga kiraman, sal qariganimdan keyin sizga vasiyat qilib ketaman demang. Hozirdan ayting. Aqlingiz joyidami ayting. Biz qayerda va qachon o'lamiz bilmaymiz. Onu faqat Alloh biladi. Men hozir 40 yoshdaman, 42 yoshdaman. Siz 35 yoshdasiz. Ertaga biz qanaqa holatda o'lamiz bilmaymiz va qanaqa holatda turishimizni ham bilmaymiz. Uni faqat Alloh biladi. Alloh taoloning bergan dardlari bor. Shunaqa bitta dard borki, insult. Ya'ni subhanalloh odam shal bo'lib qoladi. Kimlar tilidan ketib qoladi. Siz tilingizdan ketib qolasiz. Vasiyat qila olmay ketasiz. O'ylasiz, o'g'lingiz kamaraga qilib beradi. O'shaning uchun hozirdan ayting. Bugun eshitdingizmi? Ayting. Farzandlaringizni kallasida qoladi. Mana bizda insonlar o'lishdan oldin vasiyat qilib ketadi-ku. Men o'ldimmi, bu uyim sanga. Moshinamni unga ber, do'konni bunga ber. Agar men o'ldimmi, meni bobomning yoniga ko'mgin, dadamning yoniga dafn qilinglar dedi. O'sha vasiyatingizni qabul qilib, sizni dadam vasiyat qilgan edilar. Men o'lganimdan keyin dadamni boshqa ko'minglar, o'sha qilib borib dafn qilasizlar. To'g'rimi? Agar siz ham mana shunday vasiyat qilsangiz, menga maraka qilma, payshanbilik qilma, yil qilma, ko'k kiymanglar. Oq kiymanglar, yillik qilib bermanglar deb aytsangiz, farzandlaringizning miyasida qoladi va mana shu amalni qiladi. Qilmaydi, mana shu bidat amallarni qilmaydi. Va siz tirikmisiz, odamlarga ham aytavering. Men inshaalloh o'lsam, meni xonadonimda niqlar bo'lmaydi deb. Bu boylar qilaveradi. Pul topib aql topmagan. Pul topib aql topmagan. Qur'on va sunnatni bilmaydi. Va bizda ba'zi bir insonlar kambag'al bo'lsa ham, qo'shnim gapiradi, xolam gapiradi, ammam gapiradi, tog'am gapiradi, dadamning ishxonadagilari gapiradi. Ana shunaqa insonlarning gapini biz qabul qilamiz, ana shularning gaplari bilan biz kim jahannamga kirib ketamiz, bidat amalni qilib. Musulmon birodarim, unaqa qilmang, odamlar gapiraveradi. Odamlarning gapi tugamaydi. Siz Qur'on va sunnatga qayting. Siz ertaga jahannamga kirsangiz, qo'shnilaringiz sababchi bo'ladi. Mana shu bid'atlarni sizga tiqishtirib. Va ba'zi bir domlalar, ularga ham taalluqli. Men ularning ismini aytib o'tmayman.
Kur'an sünnetten gapıradı. Lekin yitti de, marakada, payşamlikde oturadı. Nimaga bazı bir domlalarda, yani tilleri, zahar, kopar bu semeytislerde sassık. Bittası hizalak deydi, içtimai tarmaklarda. Bittası valati zino deydi, içtimai tarmaklarda. Sizler anşı domlalarda yaşı görürsünler. Mana şu domlalar payshanbalikda o'tiradi, yilda o'tiradi, 40 ga keladi. Olimlar harom degan, mayit xonani uyida taom yeyishni harom qilgan. Ana shu domlalar borib yeydi, ihson ihson deb. Shuning uchun ularning tillari endi sassiq va yuzlarida nurlari yo'q. Kur'an sünnetten gapıradı, lekin ameli yok. Müslüman buradarım, mavzu tüşünarlı böldü mü? Ben sizge bir mertekte mi? Vasiyet kılıp gittim. Ben elhamdülillah farzantlarımga itken mi? Siz hametin. Sizde farzantiniz kolu yok, ben şu miyeste koladı. Allah subhanahu wa ta'ala bizde bid'atten uzak kısın. Allahümme amin. Cehennemge bizde haram kılsın, cennetge kireylik ya Rabbil alemin. Cüdayen bid'atlar köpeylip gitken Allah tuzu asrasın bu bid'atlardan. Allah subhanahu wa ta'ala sizlerden razı olsun, Allahümme amin. Mavuzlarımız devamlı olsun, Allahümme amin. Hürmet bilen Allah yollegi Müslüman braderlerin, Bahtiyar Mukarram Xonoğlu. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah aman etkiler. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله